Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men Samarqand davlat tibbiyot instituti gumanitar va ijtimoiy iqtisodiy fanlar kafedrasi katta o'qituvchisi Mahmudov Sobir Xudoyberdiyevich bo'laman. Bugun biz siz bilan O'zbekistonning eng yangi tarix fanidan mustaqillik yillarida Qoraqalpog'iston Respublikasi deb nomlangan mavzuni ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzumiz rejasi quyidagi savollardan iborat. Birinchi savol: Qoraqalpog'iston Respublikasini tashkil topishi. Ikkinchi savol: Qoraqalpog'iston Respublikasining iqtisodiy va ijtimoiy taraqqiyoti. 3-chi savol: Qoraqalpog'iston Respublikasida xalq ta'limi, fan va madaniyat. Qoraqalpog'iston Respublikasi maydoni 166.6 ming kilometrni tashkil qiladi. Bosh shahri Nukus shahri. Respublika tarkibida 16 tuman, 12 ta shahar, 14 ta shaharcha va 124 ta fuqarolar yig'ini bor. Qoraqalpog'iston hududi O'zbekiston Respublikasi tarkibidagi respublika maqomidagi O'zbekiston Respublikasi subyekti 1924 yil 14 oktyabrda bosqinchi bolsheviklar tomonidan Turkiston ASSR tarkibida muxtor viloyat sifatida tashkil etilgan. Davlat hokimiyatining oliy ijro etuvchi boshqaruvchi organi Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi hukumat hisoblanadi. Qoraqalpog'istonda O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi bilan bir vaqtda Qoraqalpog'iston Oliy Kengashining 1993 yil 9 apreldagi 12-chaqiriq 12-sessiyasida qabul qilingan Qoraqalpog'iston hududi konstitutsiyasi amal qilinadi. Qoraqalpog'iston o'z davlat ramzlari, gerbi, madhi va bayrog'iga ega. Davlat hokimiyatining oliy ijro etuvchi boshqaruvchi organi Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi hukumat hisoblanadi. Qoraqalpog'iston parlament boshqaruv shakliga ega bo'lgan O'zbekiston Respublikasi tarkibidagi hudud, qonun chiqaruvchi, oliy davlat vakolat organi ko'p partiyaviylik asosida 5 yil muddatga saylangan deputatlardan iborat. Qoraqalpog'iston hududi Jo'xori Kengash raisi respublika rahbari hisoblanib, u Jo'xori Kengash deputatlari orasidan 5 yil muddatga saylanadi. 1992 yil 14-dekabrda Qoraqalpog'iston Respublikasi Oliy Kengashining 11-sessiyasida Qoraqalpog'iston davlat bayrog'i tasdiqlandi. 1993 yil 9 aprelda Qoraqalpog'iston Respublikasi Oliy Kengashining 12-sessiyasida davlat gerbi tasdiqlandi. Qoraqalpog'iston Respublikasining Jo'xori Kengashi oliy davlat vakillik organi hisoblanadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'xori Kengashi raisi Qoraqalpog'iston Respublikasining eng yuqori lavozimi shaxsi hisoblanadi. U bir vaqtning o'zida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati raisining o'rinbosari hamdir. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi davlat hokimiyatining oliy ijro etuvchi boshqaruvchi organi hisoblanadi. Aholining tarkibi 32.1%ni qoraqalpoqlar, 32.8%ni o'zbeklar, 32.6%ni qozoqlar, 4.2%ni boshqa millat vakillari tashkil qiladi. Qoraqalpog'iston xo'jaligi rivojlangan respublika, shunga qaramay O'zbekistonning dotatsion mintaqasi hisoblanadi. Qoraqalpog'iston hududida foydali qazilmalardan gaz, gaz kondensati, neft, qurilish va qoplama toshlar, gips, ohak tosh, keramzit, sement, kon ruda, kon texnika xomashyosi olinadi. Sanoatda ishlab beruvchi va xomashyo yetkazib beruvchi tarmoqlar mavjud bo'lib, ular quyidagilardan iborat: elektroenergetika, yoqilg'i sanoati, kimyo va neft kimyosi, mashinasozlik, metalsozlik, o'rmon, yog'ishni qayta ishlash va qog'oz, un, yorma va aralash yem, poligrafiya sanoatlari, taxiyotash issiqlik elektr stansiyasi, respublika va qo'shni viloyatlarning elektr energiyasiga bo'lgan talabini qondiradi. Yirik sanoat korxonalari: Amdaryo tumanida paxta zavodi, ip va to'qimachilik fabrikasi, Beruniy tumanida paxta yog'moy zavodlari, to'qimachilik korxonasi, Qo'ng'irot tumanida paxta un yorma zavodlari, Ustyurt gaz, To'rtko'l tumanida paxta un tortish zavodlari, Xo'jayli tumanida paxta yog'moy,
ta'mirlash, mexanika va g'isht zavodlari, Chimboy tumanida paxta, yog' moy, un yorma zavodlari, Ellikqal'a tumanida paxta zavodi, Ertex aksionerlik jamiyati va Juvenir qo'shma korxonasi, shuningdek Nukus shahrida vino zavodi, poligrafiya kombinati, Katex, Nukus non, Daun korxonalari, un yorma zavodi, ikkita qurilish sanoat korxonasi va Taxiyotos shahrida ta'mirlash mexanika va un yorma zavodlari faoliyat ko'rsatadi. Respublikada benzin, kerosin, dizel, yonilg'isi, ohaktosh, qoplama materiallar, yig'ma temir, beton buyumlari, mebel, ip tolasi, paxta, tikuvchilik mahsulotlari, to'qimachilik, o'simlik yog'i, go'sht va go'sht mahsulotlari, non, qandolatchilik, makaron mahsulotlari, un yorma boshqa ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Qishloq xo'jaligi asosan paxtachilik, g'allachilik, sholi va bug'doy yetishtirish, chorvachilik, go'sht, sut, qorako'lchilikdan iborat. Qishloq xo'jaligining yalpi mahsulot hajmida paxta 22.4%, g'alla ekinlari 22.1%, chorva mahsulotlari 36.4% tashkil etadi. 2004 yilda umumiy ekin maydoni 251.2 ming gektar, shundan 92.9 ming gektar maydoni donli ekinlar, 102.9 ming gektar paxta, 13 ming gektarga yaqin sabzavot, poliz, 34.2 ming gektar yem xashak ekinlar ekildi. Chorvachilik asosan go'sht sut yetishtirishga ixtisoslashgan. Qoraqalpog'iston keng va turli tuman transport tarmog'iga ega. 1994 yilda avtomobil yo'llarining umumiy uzunligi 4295 km, shu jumladan qattiq qoplamali yo'llar 4235 km bo'lgan. 1999 yilda Amdaryo, Gan, Nukus va Xo'jayli shaharlarini birlashtiruvchi avtomobil yo'li ko'prik qurildi. Qoraozak, Miskin, Miskin gaz o'choq, Miskin buzoq bosh temir yo'l qurib ishga tushirildi. 2005 yilda temir yo'l uzunligi 984 kilometrni tashkil etildi. Nukusda trolleybus qatnovi yo'lga qo'yilgan. Nukus aeroporti 1940 yilda qurilib, 2003 yilda rekonstruksiya qilingan. Respublikada 70 ta tibbiy muassasa, 9485 o'rinli, demak, bular tarkibida poliklinika muassasasi, ularning tarkibida 20 qishloq uchastka tibbiy vrachlik punkti, 6 shahar va mahalla vrachlik punkti, tuman markaziy kasalxonalariga qarashli 14 ta poliklinika, 20 ta respublika va shahar hamda kasalxonalar birlashgan poliklinika, 3 ta bolalar poliklinikasi, 2 ta respublika muassasalariga qarashli poliklinika bor. 1991-2005 yillarda 61 ta qishloq vrachlik punkti, Nukus shahrida respublika akusherlik va ginekologiya ilmiy tadqiqot institutining filiali, 2 ta poliklinika 100 bemorni qabul qilishga mo'ljallangan quriladi. Qoraqalpog'istonda 3.6 ming vrach bo'lib, har 10 ming aholiga 23.1 vrach, 15.5 ming o'rta tibbiyot xodimi to'g'ri keladi. Aholiga O'zbekiston Respublikasi shoshilinch tez tibbiy yordam markazining Nukus shahridagi filiali, shuningdek 14 tuman markazi kasalxonasi va Taxiatosh shahri kasalxonasi qoshidagi tez tibbiy yordam bo'limlari xizmat ko'rsatadi. Nukus shahrida 2 ta shahar poliklinikasi oilaviy poliklinika sifatida faoliyat yuritadi. Keyingi 10 yil ichida respublikada hamshiralik parvarishi bo'yicha 75 o'rin tashkil qilindi. Nukus shahrida 1998 yilda skrining markazi, 2003 yildan esa bir seminarda 100 o'smirni qabul qilishga mo'ljallangan respublika o'smirlar markazi ishlab turibdi. Respublikada Toshkent pediatriya institutining filiali, 4 tibbiyot kolleji mavjud, 9 ta sanatoriy profilaktik
faaliyet ko'rsatib kelyapti. 1200 o'rinli 2004-2005 o'quv yilida Qoraqalpog'istonda 763 ta umumiy ta'lim maktabi faaliyet ko'rsatib, ularda 338 mingdan ziyod o'quvchiga 36,1 ming o'qituvchi ta'lim berib kelyapti. O'zbekistondagi 21. asr maktabining andozasi sifatida tan olingan Pro T4Ş Gres ta'lim taraqqiyoti markazi faoliyat yuritayapti. O'qitishning noan'anaviy usullardan foydalanib, eng yangi darsliklar, o'quv dasturlari, audio va video texnikalarini qo'llash o'quvchilarga ingliz tilini o'rganishga yordam beradi. Uning filiallari Qo'ng'irot, To'rtko'l, Xo'jayli tumanlarida ochilgan. O'quvchilarning kompyuter savodxonligini oshirishga alohida e'tibor berilgan. 6 yoshdagi bolalarni kasbiy yo'naltirish va ularni maktabdagi o'qishga tayyorlash maqsadida shahar va tuman xalq ta'limi bo'limlari qoshida diagnostika markazlari tashkil etilgan. 72 ta kasb-hunar kolleji, 5 ta akademik litsey faoliyat yuritdi. Bu o'rta maxsus o'quv yurtlarida 60,6 ming o'quvchi o'qiydi. Qoraqalpog'istonda Qattoq universiteti, Nukus pedagogik instituti hamda Toshkent tibbiyot pediatriya instituti, Toshkent agrar universitetining filiallari bor. Ularda 9 mingga yaqin talaba ta'lim olib kelmoqda. 35 ilmiy muassasa, shu jumladan O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Qoraqalpog'iston bo'limiga qarashli 6 ta bo'linma, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Qoraqalpog'iston bo'limining tabiiy fanlar kompleks instituti, bio ekologiya instituti, Oralbo'yi ijtimoiy-iqtisodiy muammolar instituti, Davqorayev nomidagi til va adabiyot instituti, tarix, arxeologiya, etnografiya instituti, Qoraqalpog'iston klinik eksperimental tibbiy ilmiy tadqiqot instituti, botanika bog'i ishlab turibdi. Qoraqalpog'istonda 5 ta respublika, 14 ta tuman, 1 ta shahar, 20 tarmoq gazetalari, 2 byulleten va 9 ta jurnal nashr etiladi. Shulardan yiriklari Yorqin Qoraqalpog'iston, Vesti Qoraqalpog'iston, Qoraqalpog'iston jaslari, Amu tongi, Ustoz jo'lim, Madaniyat Qim sport, Amudaryo, Davr ko'zgusi, Vesnik, Aral qimizlari, Ilim Qim jamiyat, Saniyat, Ekonomika Qim bank, Qoraqalpog'iston, Bilim Qim Onderes, Jipek jo'lim, Qoraqalpog'iston radiosining eshitirishlari 1932 yildan yanvardan boshlangan. Dastlab teleradio eshitirishlar qisqa axborotlar tarzida tashkil qilingan. 1935 yilda ularning hajmi 3 soatgacha yetkazilgan. Hozirgi kunda Qoraqalpog'iston radiosi kuniga 6,5 soat hajmida eshitirishlar olib boradi. Qoraqalpog'iston televideniyasi dastlab 1964 yil 5 noyabrda efirga chiqdi. Ilk faoliyat davrida ko'rsatuvlar kechki paytda 1,5 soat hajmida berilgan. Hozirgi kunda esa bu nihoyatda katta hajmdagi ko'rsatuvlar tayyorlanib, Qoraqalpog'iston televideniyasida efirga uzatilib kelinyapti. Qoraqalpoq mumtoz adabiyotining yirik namoyandasi shoir Jiyan Jerovning faoliyati muhim ahamiyatga ega. O'zining Ulug' tog', Poskan yer dostonlariga Qoraqalpoqlarning Xorazmga ko'chib kelish tarixini yozgan, Qoraqalpoqlarning Turkistondan ko'chib kelishga shoirning yana bir qo'shib bo'ling do'stlar she'ri bag'ishlangan. Yana bir shoir Kunxo'ja she'rlarida o'zi yashagan davrdagi xalq hayoti tasvirlangan. Ajiniyazning ijodi 19. asrda ijod qilgan Qoraqalpoq shoirlari orasida yetakchi o'rinni egallaydi. Uning asarlari alohida to'plamlar sifatida Qoraqalpoq, O'zbek, Qozoq, Rus tillarida chop etilgan. Berdaq shoirning lirik, satirik, didaktik she'rlari, tarixiy dostonlari diqqatga sazovor. Shuningdek, Otish Alish Hindbay o'g'li, Qulmurod Qurbon o'g'li, Omar Zigirimbet o'g'li va boshqa shoirlarning she'r va doston va boshqa asarlari Qoraqalpoq adabiyot tarixida munosib o'rin egallaydi. 20-asr boshlarida Qoraqalpoq adabiyoti
Şiiriyat yetekçilik kıldı. Hazırki zaman Karakalpak Adabiyatı'nın esasçıları Musayif, Macidev, Avizov, Yormanov, Fazilov, Davkarayif, Begimov, Aymir Zayev, Nazberganov, Daribayev, Şamuratov, Kurban Niyazov ve başkalarının icadında madaniyat ve marifat, talim, mihnat, ayollar, tengilgi masalalar asosiy o'ringa ko'tarildi. 2002-yilda ishlangan Ona filmi Buxoro kinofestivalining maxsus mukofotiga sazovor bo'ldi. 2003-yil iyul oyida Innsbruck shahri, Avstriyada o'tkazilgan 12-chi xalqaro kinofestivalida Ota Begi hujjatli filmi qatnashadi. 2004-yil noyabr oyida Gollandiyada o'tkazilgan Yuga xalqaro kinofestivalida qatnashgan Quduq hujjatli filmi shu oyning o'zida Bilbao, Ispaniya shahrida o'tkazilgan xalqaro kinofestivalda festivalning eng yaxshi rejissyori uchun kumush sovriniga ega bo'ladi. Bir 1970-yilning o'rtalariga kelib yosh Qoraqalpoq kino san'ati rivojlana boshladi. 1990-yil 1-aprelda ushbu filial bazasida Nukus shahrida Qoraqalpoq film kino studiyasi vujudga keldi. Kalim Betovning Qoraqalpoqcha, Qaytish kabi dastlabki badiiy qisqa metrajli filmlar yaratildi. Sultanov ssenariysi asosida Yelim degan yer edi, Ayriliq kabi hujjatli filmlar ekranga chiqdi. Ekologiya, Afg'on urushi, MDH prezidentlarining uchrashuvi mavzularda filmlar yaratildi. Hurmatli talabalar, e'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.